Shomurodov desa, o'ynashni bilmasa ham shu bola hamma joyga tiqaveradi deydi. Bittasi chiqib olib. U bola Romada o'ynaydi. Biz havas qilib yurgan futbolchilar hozir ko'raman, akademiyalarda yosh bolalarga тренировка qilib yuribdi-da, masalan. Ko'rib rahmim keladi. Biza ko'ramizda million, bravo, dizayn, hammasi, Erikni ko'ramizda, masalan. Men bilaman, qanaqadir biznesmenlar trener bo'lib yurdi, Nodir aka. Bo'ldi. O'zi bu narsani men ham брат im kelgandan keyin o'rganganman. Ronaldo. Yo'q. Ha. Bironta futbolchini ko'rganmisiz? San'atni или kimnidir gapirib chiqqan? Gapirmaydi. Masalan, men hammanglarni taniyman. Hammanglarni bilaman, taniyman, eshitganman ham, men ham gapiraman desam, ko'pini ko'mib yuboraman. O'zimni fikrimni bildirsam, kimdirlar aytadi, bu o'zicha nima, ko'p gapiradi, bu yo'q, chunki men bilaman, o'zimni saviyamni bilaman.